Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana elektrichkiy kabina so'rayotgan akalarimizga elektrichkiy kabina mototsiklimiz bor. 1 tonnalik. Kuzovlari 130 ga 180 lik kuzov, do'stlar. Mashinaning rullari 2 ta odam ketadi. 100 km yurib beradi bir zaryadka bilan. Mana motor qismlari 1800 motor. 2 talik resor, 2 talik turbina, amortizator hammasidan bor. Akkumulyatorlari Akkumulyatorlar 58 lik akkumulyator do'stlar. O'sha naqd pul kredit asosida qilib beramiz. O'sha kredit so'rayotgan akalarimizga 1-fevraldan boshlab kreditlar ishga tushadi. Keyin benzinli mototsikllar ham bor, 1,5 tonnalik, 2 tonnalik. Mana benzinli mototsikl kabina so'rayotgan akalarimizga kuzovlari 1.40 ga 2 metrlik kuzov, 200 kubalik. Funji mototsiklimiz. Undan tashqari Eldos so'rayotgan akalarimizga mana Eldos mototsikli ham bor. O'sha 1,5 tonna yuk oladigan Eldos mototsikl. Motorlari 200 kubalik motor, kuzovi 130 ga 180 lik kuzov. Tak, bularda narxi 1,5 tonnalik Funjini tak 33 million so'm qilib beramiz. Buni kabinkali 35 million so'm. Elektrichkiy kabinkani narxi ulardagi 33 million so'm, o'sha kreditga hammasi. Undan tashqari 50 kubalik motor so'rayotgan akalarimizga texpasport nomeri taqilmaydigan mana 50 kubalik mototsikl bor. Bularda narxi tak 29 million so'm, 1 tonna yuk tortadi. Undan tashqari elektrichkiy so'rayotgan mana 1 tonnalik elektrichkiy mototsikllar tayyor holatda turibdi. Bularda hammasi 58 lik akkumulyator bir zaryadka bilan 70-80 km yurib beradi. 1 tonna yuk oladi. Kuni bilan yurishga yetadi. Mana nevstar so'rayotgan akalarimizga nevstar ham bor. 2 tonnalik nevstar bular. Xudo xolosa qolgan yuklarimiz endi kirib keladi. 250 kubalik xunjimiz ham bor. Manzilimiz Jizzax viloyati Allarol tumanida joylashgan. Kimga qanaqa mototsikl kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar do'stlar. Mana Real Motorni muxlislariga Real Moto ham bor. 1,5 tonnalik vazdushni 200 kubalik motor. O'zini original motori mana Real Moto. 1,5 tonna yuk tortadi do'stlar. Bularda hammasi naqd pul kredit asosida qilib beriladi. Bu Real Motorni narxi tak 33 million so'm do'stlar. Kimga qanaqa mototsikl kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Telefon orqali qilib beramiz. Hamma turidan bor mototsikllar. Manzilimiz Jizzax viloyati Allarol tumanida joylashgan. Dastavkalarimiz bepul O'zbekiston bo'ylab. Dastavka qilib yetkazib beramiz.